Hurmatli Kaya Home muxlislari, sizlar uchun Ramazonda hadya uchun zo'r variantlar narsalardan qo'yib bermoqchiman. Bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Mana bu narsamizni hadyaga korobkalari ham juda ham zo'r narsa. Упаковка larga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Ichida nima desanglar, упаковка si juda ham мощный ishlangan. Pokelari mana bunaqa narsa, shisha farfor, ochig'i mana bitta. Mana shu narsamizni. Buni 145 mingdan sizlarga qo'yib bermoqchiman. Hadya uchun ideal narsa. Keyingisiga o'tamiz. Bu yoqda упаковка lari kattagina, hadyaga juda ham zo'r shisha Luminark original tortnitsamiz. Bu ham rosa zo'r narsa. Mana shishasi. Mana. Mana shu holatda bo'ladi. Buni sizlar uchun 135 mingdan qo'yib bermoqchiman. Bu yoqda Luminark original grafinlarimizdan. Grafinlarni ko'pchilik biladi, chiroyli расцветка lari bor. Mana bu yerda bunaqa расцветка lari ham bor. Bu grafinimizni hadya bop narsa 110 ming so'mdan qo'yib beraman. Bitta shishasini ko'ramiz desanglar. Mana. И 6 ta stakani ham bo'ladi. Mana bunaqa stakani bo'ladi. Har xil расцветка lari bor. Xo'p, bu yoqda yana ham zo'r bitta идеальный Xitoyga Xitoyda ishlab chiqarilgan narsa, подарка ga juda ham идеальный narsa, упаковка sini ham juda ham chiroyli ishlab qo'ygan. Mana shu grafinimizni qaranglar, 1 litrlik grafini va 4 ta stakani bo'ladi. Buni 55 mingdan qo'yib bermoqchiman. Hadya uchun вообще идеальный narsa. Soni cheklangan, ulgurib qolish tavsiya qilinadi. Xo'p, mana bu yerda yana bitta zo'r narsamiz bor, Luminarkdan. Mana shunaqa sumkali lunch box konteynerlar, uchtali konteyner. Buni 155 mingdan qo'yib bermoqchiman. Sumkalarni mana shunaqa подарочный holatda bo'ladi. Xo'p, bu yerda choynagimiz bor. Bu choynagimizni olovga ham qo'ysa bo'ladigan zo'r choynak. Ko'rinishi ham sovg'aga uyaltirib qo'ymaydigan narsa. Крышка lari. Bu choynagimizni sizlar uchun 90 mingdan qo'yib bermoqchiman. Bu ham подарка ga juda ham zo'r идеальный narsa. Bu yoqda Luminarka российский original подарка ga zo'r varianti, uchtali bonka bo'ladi. Bittasini ochib ko'ramiz. Xo'p. Крышка si. Choylarga juda ham zo'r narsa solib qo'yishga. Подарка uchun ham juda ham идеальный bo'ladi. Bu narsamizni sizlar uchun 95 mingdan qo'yib beraman. Xo'p, bu yoqda bardak чашка miz bor. Buni ham ishqibozlar rosa ko'p bo'ladi. Bitta ko'rib olamiz. Mana. 6 ta bardak чашка si, 6 tarelkasi ham bo'ladi. Bunimizni 135 mingdan qo'yib beraman. Buni boshqacha guli ham bor. Так, qorani belbog'i bu yoqdan o'tgan varianti bor. И bu yoqda mana bunaqa oq gulli bunaqa varianti ham bor. 135 mingdan bunimiz. Xo'p, mana bu yerda yana bitta идеальный narsa. Bu Lifesman firmasidan. Bu qolip bo'ladi, духовка uchun qolip, выпечка lar uchun, pishiruvlar uchun narsalarga ovqatlarni tayyorlashga ham bo'ladi духовка. O'zida bonusli ham bunaqa kapkapchasi ham bo'ladi. Bunimizni 135 mingdan qo'yib bermoqchiman. Sizlar uchun Kayoxon eng zo'rlarini tayyorlab qo'yibdi. Do'konimizda assortiment juda ham ko'p. Kelaverasizlar.